Singlim, bunaqa qilsiz mashinani. Mashina o'ziznikimi? Keyin ishlasa bo'lmabdi, yo evakuator chaqiramiz, hozir olib ketib, servisga olib borib ko'rib beradi. Xijolat bo'lmang. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Hozir meni mashinamga chiqib turing hozir. Evakuatorni orqasidan yurar ekan singlim. Yaxshi yonib ketmadi singlim. Tuzaladimikin ish qilib? Ha, tuzaladi. Yonib ketaman deb o'yladim, lekin o'zi qo'rqib ketdim. O'sha hididan bilindida menga nima bo'lyapti deb zo'rg'a to'xtab. Sal qarab turish kerakda mashinaga. Men singlim shaddod ichganmisiz? Tinchlantiradi. Ha, ichaman, yoqadi. Yo'q, Tinchlantirsin. Ha, tinchlantiradi. Ancha. Faqat shaddod ichadigan bo'lib ketasiz. Hayotimga yangi sahifa ochib kirib kelding, sevgidan ko'ngli qolgan yigitning ko'nglini olding. Soxtalik yo'q senda aslo, so'zlaringni rost sevdim, yolg'on ekan avvalgisi, buni afsus kech bildim. Qoyili. Zo'r aytdingiz. Siz ham zo'r aytdingiz.